Ustudio Kids'ga xush kelibsiz. Bugun buvijonim uchun eng chiroyli gullarni taraman. Do'stlar, men buvijonim uchun gul taryapman. Voy, bu yerda juda ko'p gullar bor. Bu gul buvijonimga juda yoqadi. Ehtiyot bo'linglar, gullar uchib ketmasin. Rahmat do'stlar, buvijon juda xursand bo'ladi. Bu eng chiroyli guldasta. Ura! Bu eng chiroyli guldasta. Buvijonim bu gullarni ko'rib juda xursand bo'ladi. Buvijon, bu katta guldastani siz uchun terdim. Sizni juda yaxshi ko'raman. Do'stlar bilan hamma narsa yanada chiroyli. Bolajonlar, ichkariga kiringlar. Rahmat buvijon, sizning uyingiz juda chiroyladim. Buvijonning uyi juda chiroyli ekan. Mana bolajonlar, sizlar uchun mazali shirinlik. Rahmat buvijon. Kelinglar, bekinmachoq o'ynaymiz. Men ham yoshligimda juda ko'p gullarni yaxshi ko'rardim. Bugun juda ajoyib kun bo'ldi. Rahmat do'stlar, buvijon juda xursand bo'ladi. Ehtiyot bo'linglar, gullar uchib ketmasin. Bu gul buvijonimga juda yoqadi. Voy, bu yerda juda ko'p gullar bor. Do'stlar, men buvijonim uchun gul taryapman. Bugun buvijonim uchun eng chiroyli gullarni taraman. Buvijon, bu katta guldastani siz uchun terdim. Sizni juda yaxshi ko'raman. Buvijon, bu katta guldastani siz uchun terdim. Sizni juda yaxshi ko'raman. Do'stlar bilan hamma narsa yanada chiroyli. Buvijon, bu gullar siz uchun. Buvijonim bu gullarni ko'rib juda xursand bo'ladi. Bu eng chiroyli guldasta. Bu eng chiroyli guldasta. Ura! Ehtiyot bo'linglar, gullar uchib ketmasin. Bu gul buvijonimga juda yoqadi. Ehtiyot bo'linglar, gullar uchib ketmasin. Bolajonlar, ichkariga kiringlar. Rahmat buvijon, sizning uyingiz juda chiroyladim. Buvijonning uyi juda chiroyli ekan. Mana bolajonlar, sizlar uchun mazali shirinlik. Rahmat buvijon. Kelinglar, bekinmachoq o'ynaymiz. Men ham yoshligimda juda ko'p gullarni yaxshi ko'rardim. Bugun juda ajoyib kun bo'ldi. Ehtiyot bo'linglar, gullar uchib ketsin. Voy, bu yerda juda ko'p gullar bor. Rahmat do'stlar, buvijon juda xursand bo'ladi. Ehtiyot bo'linglar, gullar uchib ketsin. Voy, bu yerda juda ko'p gullar bor. Do'stlar, men buvijonim uchun gul taryapman. Bugun buvijonim uchun eng chiroyli gullarni taraman. Bugun juda ajoyib kun bo'ldi. Salom! Ustudio Kids'ga xush kelibsiz.